Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni qaraylik mana. Taqvodorlar imomi bo'lgan zot qayerdan kelib chiqdilar? Bu ham yuqoridagidek g'ofila bo'lmaslikning natijasidan kelib chiqdilar. Hayotiy dunyoga qaraganda faqat zohiriy moddiyatshunos bo'lmaslikdan kelib chiqdilar. Ibrohim alayhissalom Hojar bilan Ismoilni olib kelib Makkaga tashlab ketganligi ma'lum bu qissa. Mana shunda qissada Ibn Buxoriy rivoyat qilgan Hojar İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından yürüdü, doğru. Bizi kimge taşıp gidiyorsunuz dedi. İbrahim Aleyhisselam arkaya ham karamadılar. Çünkü Allah'ın buyruğu şuna kaydı. Musa arkaya karası rahmi kiladı. Rahmi kiliş, ben şuna kaydı haletler, şu gafillikin başlangıcı buladı. İbrahim Aleyhisselam arkaya karamı kitiyorken peşlerde Hacer anamız Allahu emrake bihazer dediler. Allah buyurdu mu hep şunge dediler. Naam dedi başka. Arkası gelip karamazsın. Hayır dedi. Allah buyurdu dedi. Şu sahraya bir kap hurma bilen bir edeşli suyla taşlayıp kiti vardılar. Ben şundaki gibi bir ağız gelip yapırmadı Hacer anamız. İzen ne yudayı ona. Eğer Allah buyurgen olsa demek bizi zayi kırmaydı dedi. Şu Allah bizge buyurmagan mıydı? Eğer takvadarı bu seni zayi kımaymadı. Akıbet takvadarılarda gidip bizge hem buyurmagan mı şu zat? Hacerge hem uzge has vahiy kime geldi? İbrahim Aleyhisselam arkalı kildi. Bizge hem uzge has vahiy kilecini giremez. Fasulü arkalı kildi bana. İzen la yudayı ona. Değil bu sebebi zayi kımaydı dedi. Bana şu da su bilen hurmanı yiyip yattılar. Kısa meşhur. Akıbet minglab yillardan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu diyorda payg'ambar bo'lib chiqdilar. Mana shu zot shu diyorda payg'ambar bo'lib arablar ichida qiyomatga qadar oxir zamon payg'ambari bo'lib chiqishlik kerakligi uchun mana shu g'ofil emaslik kerak edi. Shu ayolni Hojarni shu joyda g'ofil bo'lmasdan hayoti dunyoni zohiriga qarab nimaga men bunaqa qilar ekanman demasdan g'ofil bo'lmasdan yaqin uyg'oq bo'lib Alloh bo'lmasa bizni zoyi qilmaydi degan gap kerak edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha hadisni qissada aytdilar, Hojar onamiz qaytib Ibrohim alayhissalom bilan ko'rishmadi shunda. Ismoil alayhissalomgina 2 marta ko'rishdi xolos. Ismoil alayhissalom bilan Ibrohim alayhissalom Ka'bani bino qilishda ko'rishdi xolos. Bundan boshqa Hojar bilan qaytib ko'rishmadi. Hojar shu bilan Makkada o'lib ketdi. Bu yuqorida aytganimizdek hayoti dunyodan faqat zohirini bilish degan narsaga bir zid bo'lgan bir tuyg'u bu. Oqibat bizniki bo'ladi agar taqvo qilsak. Val aqibatu lil muttaqin. Rasululloh mana shu sabab bilan Makkada tug'ilib, Makkada o'sib chiqdilar mana. Va qiyomatga qadar Hojarga nomai amoliga bardavom suratda yaxshilik yozib qo'yildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ummatlari qiyomatga qadar haj qiladi. Hajda Safo Marvo o'rtasini sa'y qilishadi. Millionlagan insonlar hozirgi kunda Safo bilan Marvo tepalik o'rtasida hajda yuguradi. Bu nima bu yugurish bu? Mana shu Hojar o'sha yerda yugurgan edi suv izlab. Bir ayolning fe'li bu aslida. Alloh bizga zarbul masal qilib qo'ydi. Bizga ana shu ayolni qudva qilib qo'ydi. Butun qiyomatga qadar keladigan ummat shu ayol yugurgan joyda yugursin dedi. Farz bu hajdagi. Yoki umra ikki qismdan iborat. Biri Ka'bani tavof qilish bo'lsa, biri Safo bilan Marvo o'rtasida sa'y qilish. Ana shu umra degani. Biri Alloh uchun bo'lsa, biri shu ayol uchun go'yoki. Qiyomatga qadar ana bu nomi qoldi shu yerda. Bu yuqoridagidek val aqibatu lil muttaqin degani. Oqibat taqvodorlar uchun bo'ladi. İbn-i Cavli rahimahullah Ahkamun Nisa kitabıda rivayet kıladılar. Bana bu bizim ümmet içinde sadır bulunan hadise. Gafile bulmaslik ve gafile bulmaslikinin neticesi. İbn-i Cavli rahimahullah Abdullah ibn Zeyd ibn Aslam radiyallahu anhu'dan rivayet kıladılar. Bu kısa kubçilik ki meşgul. Bazı kısımları meşgul halas. Abdullah ibn Zeyd ibn Aslam radiyallahu anhu aytadilarki, men bir kun Umar radiyallahu anhu bilan
Madinani aylanib yurgandim dedilar. Madinani aylanib yurgan paytimizda Umar odamlarning holatini tekshirib yurardi, shunda charchab bir devorning oldiga borib suyanib yonboshladilar dedi. Mana shu yonboshlayotgan paytlarida bir ayol o'zining qiziga Ya bunayti qumi tamzuji zalika labani bilma. Tur mana bu sutni ozroq qumga aralashtirgin deyotganligini eshitib qoldi deydi. Sut sotuvchi ayol edi. Shunda haligi qiz orasiga Ana alimti azma ta'miril mu'minin ya umma. Ey odam, amirul mu'mininning bugungi qarorini eshitmaganmisiz dedi. Qolat kama azmatuhu. Nima ekan bugungi qarori dedi. Shunda qiz aytdiki, innahu naha an mazjil labani bilba. Umar bugun bir nido qiluvchiga nido qilib buyurdiki, suvni sutni suvga aralashtirishdan qaytar dedi. Shuni sotishdi. Shunda ayol aytdiki, innaki fi mawdi'in laysa fihi Umar. Sen o'tirgan joyda Umar qayerda ekan? Tur aralashtir suvga sutni. Shunda haligi qiz aytdiki, "Ma kuntu li uti'ahu fil mala'i wa ukhalifahu fil khala'i." Men Umarga jamoat ichida itoat etib, xali qolganda osiy bo'ladigan odam emasman dedi. Ya'niki men g'ofilamasman dedi. Yuqorida aytganimizdek, g'ofillik mana shunaqa suratlarda ko'rinadi. Odam o'ylaydi, shu ishni qilsam hozir nima bo'ladi? Degan xayol keladi. Mana shu g'ofillik degani. Shuni Umar roziyallohu anhu eshitgandan keyin yuqoridagi roviy Aslamga aytdi: "Ya Aslam, hadhab va'rif man al-qa'ila va man al-maqul laha va hal lahum min ba'd." Ey Aslam, bor, aytuvchi kim, aytilgan ayol kim bilib kelmang dedi. Va qaragin, ularda bir erkak bormi ekan dedi. Aslam borsa bir ayol qizi bilan. Ba'zi rivoyatlarda bu qizni ayin beva deydi, qiz bola emas, beva. Bir beva ayol edi bu ham. Qarasa ularda uyida bir erkak zoti yo'q ekan. Umar roziyallohu anhu shuni kelib xabar qilganda Umar roziyallohu anhu o'g'illarini jamladilar. Abdulloh ibn Umar, Abdurrahman ibn Umar, Asim ibn Umar. Uch o'g'illari bor edi, mana shu holatda uch o'g'illarini jamladi. Aytdiki, "Ya avladi, hal minkum man yuridu an yatazawwaj?" Sizlardan bir uylanishni istaydiganlar bormi dedi. لو كان لأبيكم حرسة إلى نساء ما سبقكم بها أحد ما سبقني بها أحد agar otalaringni ayollarga harakati bo'lganda otalaringdan bu qizga oldin o'zib boruvchi odam bo'lmagan bo'lardi lekin meni ayollarga harakatim yo'q dedi shuning uchun sizlarning uchlaringdan birlaring ana shu qizga uylandi Abdulloh Umar mening xotinim bor yetadi dedi Abdurrahman Umar meni ham xotinim bor yetadi dedi. Osim Umar aytdi, men xotinim yo'q, men uylantirib qo'ying dedi. Osimga uylantirib qo'ydi shu qizni. Sut sotuvchilikdan Amirul Mu'mininning keliniga aylandi mana. Bu dunyo dunyo emas aslida ya'ni. U Amirul Mu'minin hozirgi biz bilgan Amirul Mu'minin hammasi aslida. Ya'ni uning uyida dunyo sochilib yotgan odam emas edi. Lekin biz yuqorida aytganimizdek, hayoti dunyoni zohiriga qaramasligimiz kerak. Mana shunday joyga kelin bo'ldi endi degani bo'ldi degani emas. Taqvodorlik sharafi bir kun ikki kunda ko'rinmaydi. Wal aqibatu lil muttaqin dedik biz. Oqibat taqvodorlarniki bo'ladi. Osimga shu qiz bir qiz tug'ib berdi. Mana bu qizni keyin mana shu tug'ib berilgan qiz Osimning qizi va o'sha qizning ya'ni tug'gan qizidan Umar ibn Abdulaziz tug'ildi. Bu xulafoyi roshidinlarning 5-inchisi edi. Xulafoyi roshidinlarning 5-inchisi Umar roziyallohu anhu ning o'zlarini bir o'g'illari yoki o'zlarining bir navaralari bo'lib chiqmadi ya'ni o'g'illar jihatidan bo'lgan. Mana shu sut sotuvchi ayol jihatidan kirib chiqqan nabira bo'lib chiqdi. Hattoki tobiylar davrida Umar ibn Abdulaziz davrida
insanlar olimlardan borib Rasululloh bashorat bergan Mahdi shuni deb so'rashardi. Shu darajada taqvodor inson edi. Ummatga shu darajada isloh qilgan inson edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda bashorat bergan mol hali shu darajada taqdirlanadi, oladigan odam topilmaydi deydigan zamon Umar ibn Abdul Azizning zamoni edi. Bu o'sha sut sotuvchi ayolning navirasi edi. Mana bu wal aqibatu lil muttaqin degan. Oqibat taqvodorlar uchun. Bugun ko'rinmaydi, ertaga ko'rinmaydi bu sifatlar. O'nlab, yuzlab yillar ham ko'rilmasligi mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qaraylik mana. Taqvodorlar imomi bo'lgan zot qayerdan kelib chiqdilar? Bu ham yuqoridagidek g'ofila bo'lmaslikning natijasidan kelib chiqdilar. Hayotiy dunyoga qaraganda faqat zohiriy moddiyat shunos bo'lmaslikdan kelib chiqdilar. Ibrohim alayhissalom Hojar bilan Ismoilni olib ketib Makkaga tashlab ketganligi ma'lum bo'lsa. Mana shunda qissada Ibn Buxoriy rivoyat qilgan Hojar Ibrohim alayhissalom orqasidan yugurdi, to'g'ri. Bizni kimga tashlab ketyapsiz dedi. Ibrohim alayhissalom orqaga ham qaramadi, chunki Allohning buyrug'i shunaqa edi. Inson orqaga qarasa rahmi keladi. Rahmi kelish mazbaqiy holatlar shu g'ofillikning boshlanishi bo'ladi. Ibrohim alayhissalom orqaga qaramay ketayotgan paytlarida Hojir onamiz Allohu amaraka bihaza dedilar. Alloh buyurdimi xo'p shunga dedilar. Na'am dedi boshqa. Orqasiga ham qaramasin. Hayrdir, Alloh buyurdi dedi. Shu sahroga bir qop xurma bilan bir idishda suvni tashlab ketib oldilar. Mana shundan keyin bir og'iz gap gapirmadi Hojir onamiz. Idan la yudayyoq. Agar Alloh buyurgan bo'lsa, demak bizni zoya qilmaydi dedi. Shu Alloh bizga buyurmagan dedi. Agar taqvodor bo'lsanglar zoya qilmayman dedi. Oqibat taqvodorlarniki deb bizga ham buyurmagan bu zot. Hojarga ham o'ziga xos vahiy kelmagan edi. Ibrohim alayhissalom orqali keldi. Bizga ham o'zimizga xos vahiy kelishi kerak emas, Fotima orqali keldi mana. Idan la yudayyoq. Deb o'zi bizni zoya qilmaydi dedi. Mana shu yerda suv bilan xurmani yeb yotdilar. Qissa mashhur. Oqibat minglab yillardan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu yerda payg'ambar bo'lib chiqdilar. Mana shu zot shu yerda payg'ambar bo'lib arablar ichida qiyomatga qadar oxir zamon payg'ambari bo'lib chiqishlik kerakligi uchun mana shu g'ofilmaslik kerak edi. Shu ayolni, Hojarni shu joyda g'ofil bo'lmasdan hayotiy dunyoni zohiriga qarab nimaga men bunaqa qilar ekanman demasdan g'ofil bo'lmasdan yaqin uyg'oq bo'lib Alloh bo'lmasa bizni zoya qilmaydi degan gap kerak edi. Rasululloh o'sha hadisni qissada aytdilar, Hojar onamiz qaytib Ibrohim alayhissalom bilan ko'rishmadi shunda. Ismoil alayhissalomgina ikki marta ko'rishdi xolos. Ismoil alayhissalom bilan Ibrohim alayhissalom Ka'bani duo qilishda ko'rishdi xolos. Undan boshqa Hojar bilan qaytib ko'rishmadi. Hojar shu bilan Makkada o'lib ketdi. Bu yuqorida aytganimizdek, hayotiy dunyodan faqat zohirini bilish degan narsaga bir zid bo'lgan bir tuyg'u bu. Oqibat bizniki bo'ladi agar taqvo qilsak. Wal aqibatu lil muttaqin. Rasululloh mana shu sabab bilan Makkada tug'ilib, Makkada o'sib chiqdilar mana. Va qiyomatga qadar Hojarga nomai amoliga bardavom suratda yaxshilik yozib qo'yildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ummatlari qiyomatga qadar haj qiladi. Hajda Safo Marva o'rtasida sa'y qilishadi. Millionlagan insonlar hozirgi kunda Safo bilan Marva tepalik o'rtasida hajda yuguradi. Bu nima bu yugurish bu? Mana shu Hojar o'sha yerda yugurgan edi suv izlab. Bir ayolning fe'li bu aslida. Alloh bizga zarbul masal qilib qo'ydi. Bizga ana shu ayolni qudva qilib qo'ydi. Butun qiyomatga qadar keladigan ummat shu ayol yugurgan joyda yugursin dedi. Farz bu hajdagi. Yoki umra ikki qismdan iborat. Biri Ka'bani tavof qilish bo'lsa, biri Safo bilan Marva o'rtasida sa'y qilish. Ana shu umra degan. Biri Alloh uchun bo'lsa, biri shu ayol uchun go'yoki. Qiyomatga qadar ana bu nomi qoldi shu yerda. Bu yuqoridagidek wal aqibatu lil muttaqin degan. Oqibat taqvodorlar uchun bo'ladi.